Ishdan kelib charchab, ha, shu bitta orqaga o'tsangiz, atmosfera вообще boshqacha. Bu yerda giloslarimiz pishyapti, bu yerda kabutarlarimiz. Ha, toza partiya. Undan tashqari bu yerda olibdi qushlarimiz. Qora qanot бабочка ga spinnerni moslaganmiz. Qora qanotlar bor bu yerda. Bu yerda qora qanot бабочка bor, delfin. Bu yerda double black. Bu yerda, ha, бабочка larning zo'rlari bor. Bu yerda qora qanot narlarimiz bor. Buning hammasini nar tashlaganman. Ko'rib turganlaringdek, бабочка larda zo'rlaridan. Bu yerda hammasi moda. Радужный ham bor, stinger ham bor, albinos ham bor. Ko'rib turganlaringdek, bunaqa fioletlilari ham bor. Fiolet modalarimiz ham bor. Bu yerda полный narlar. Радужный bor, undan tashqari spinger bor. Chex простой lari ham bor. Bu yerda bolali qushlarimiz. Ha, bu yerda ham bolali qushlarimiz. Bolalarni boqyapti, 6 tadan 7 tadan bolasi bor. Qushxonam taraf bitta yoqqan bo'lsa, sizlarga bitta layk bosib, qizartirib qo'yinglar. Hammaga nasib qilsin.